안녕하세요. 반갑습니다. 파룩입니다. 아슬라마 알레이쿰 바르샹기즈게. 메니 이스문 파룩. 이 курс нутта өз кәрестер дәрсіге қош келіпсіз. Бүгін 3-ші дәрс. 3-ші дәрсте біз кәрестерді саламлашыны өргенішіні бошлаймыз. Азыркі мавзуымыз чәкі соге, өзіні таныштырыш. Аньон хашинника. Че иримін Фарухимида. Чонын өзбек сарамимида. Хангуба сонсенгимимида. Бүйірді өзілген сөз бәкәпләріні батасын өргенішіні бошлаймыз. 안녕하십니까? 여기 안녕하세요. 안녕하십니까? 아살라무 알레이쿰 대기하노. 가리스들다 3-4 흘 흐르맛 벨기라르고 야니 우즈빅들다 마살라 센 와스즈 듬 오라두겨 무색 가리스들다 센 스즈란 무우즈 야니 2-2단 그룹라르게 아지라라 여시락 갓다겐 스바탄 yoki davlat ishchilari, masalan, armiyada yoshroq askarlar o'zidan yuqoriroq bo'lgan ofitserlarga qanday murojaat qilishlariga qarab, hokimiyatda ishlovchilar, maktabda ishlovchilar, bog'cha, maktabda va yoshlariga nisbatan hurmat belgilari guruhlariga ajratiladi. Anyon hashimika, assalomu alaykum degan. Uning ikkinchi formasi anyon haseyo. Anyon haseyo, assalomu alaykum. Bu ham hurmat ma'noda. Bundan-da kuchliroq hurmat ma'nosi anyon hashimika. Ikkinchisi. Che irimin imnida. Che. Che, meni. Ирим, ирим, сын деген. Че иримин. Эн. Эн. Нэн. И. Га. Эн, нэн, и, га. Бош келиши кушумчасы. Бош келиши кушумчасы тарчима кылынбайды. Че иримин. Бүйірді ісімі қойшымды. Масала, Алиса, Саша, Бекзот, Имдида. Имдида ісі дір деген қойшымча. Масала, бұ кітоптыр, бұ ручкадыр, бұ дафтардыр. Лекен өзбек тілді біз дір сөзіні топырақ ташылып кетамыз. Шучын кәрес тілді ем бұнақсы тәрджима тілімді. Лекен yozishganda va gapirganda har doim aytiladi. Che irimin Ali Emida. Ali. Che irimin Ali Emida. Mening ismim Ali. Keyingi gapimiz. Chonin Hanguk Saram Emida. Bu yerda cho. Мен деген. Нын. Нын. Бош келіші қошымчасы. Тарчима қылынмайды. Ханбук. Ханбук Корея деген. Демай. Ханбук. Корея. Сарам. Сарам. Киши, одам деген. Киши. Одам. Имни дайсы. Дыр. Яни. Чонын Хангук Сарам Имида. Мен Корея одамы, яни кореец ман. Мен кореец ман. Мен кореялик ман. Чонын Россия Сарам Имида. Мен россиялик ман. Кейінгі гапымыз Хангуга Сонсенгим Имида. Хангук Корея. О, есі тіл.
til, rus tili, o'zbek tilidagi til. Hangugo, koreys tili. Hangugo. Koreys tili. Sonsengni imnida. Sonsengni degani o'qituvchi. Imnida. Hangugo sonsengni imnida. Me koreys tili o'qituvchisiman. Sen koreys tili o'qituvchisisan. U koreys tili o'qituvchisidir. Yoki sen u koreys tili o'qituvchisi. Qisqartirib aytganda dir qolib ketadi. Endi esa o'rgangan gaplarimizni yana bir ko'rib chiqamiz. Anyo hashimnika. Che irimin farukimida. Chonin o'zbek saramimida. Hangugo sonsengimimida. Assalomu alaykum. Mening ismim Farruh. Men o'zbekman. Koreys tili o'qituvchisiman. Yana bir marta birgalikda takrorlaymiz. Anyo hashimnika. Che irimin farukimida. Chonin o'zbek saramimida. Hangugo sonsengimimida. Buyurda hozir imnida, imnika, imnida formasida ishlatilgan. Yana eyo, seyo degan forma bor. Iyeyo, iyeyo, seyo degan forma. Shu formada ham mana shu gaplarni o'zgartiramiz. Ya'ni anyo hashimnikani o'rniga anyo haseyo. Ya'ni mana shimnikani o'rniga seyo. Ya'ni anyo haseyo. Anyo hashimnika bilan anyo haseyo. Assalomu alaykum. Tarjimasi bir xil. Assalomu alaykum. Anyo haseyo va anyo hashimnika va anyo haseyo ning formasi bir xil. Tarjimasi ham bir xil. Che irimin farukh imnida. Imnidani iyeyo formasiga o'zgartiramiz. Che irimin farukh iyeyo. Bu bilan buni tarjimasi bir xil. Faqatgina formasi o'zgardi. Formasini o'zimiz uchun eslab qolamiz. Ya'ni imnida, imnika bu ko'proq formalis, yanada o'ta hurmat ma'nosida ishlatilganda, deyarli hamma yerda yoshga nisbatan hurmat qilib ishlatilganda esa iyeyo, eyo, seyo degan ko'chada, do'konda, bozorda, ishxonada, shifoxonada va hamma yerda deyarli iyeyodan foydalaniladi. Yeyo, yeyo. Ya'ni anyo haseyo, che irimin farukh yeyo, chonin o'zbek saramimida, hangugo sonsengimida yeyo. Chonin o'zbek saramimida. Buyurdayam imnidani i e yo. Hangugo sonsengimida. Buyurdagi imnidayam sonsengim i e yo. Deb o'qiladi. Anyo haseyo, che irimin farukh yeyo, chonin o'zbek saramimida, hangugo sonsengimida yeyo. Tarjimasi bir xil. Assalomu alaykum, mening ismim Farruh, men o'zbekman, koreys tili o'qituvchisiman. Keyingi mavzumiz davlatlar, nara, nara. Nara davlat deb tarjima qilinadi. Hanguk, Chunguk, Miguk, Yonguk, O'zbekiston. Hanguk. Koreya. Chunguk. Chunguk. Xitoy. Miguk. AQSh yoki Amerika. Yonguk Yonguk Angliya yoki Buyuk Britaniya O'zbekiston
O'zbekiston, Indo, India, Hoju, Avstraliya, Hoju Avstraliya, Dogil, Germaniya, Vietnam, Philippines, Hanguk, Chungguk, Miguk, Yongguk, Uzbekistan, Indo, Hoju, Dogil, Vietnam, Philippines. Keyingi davlatlar nomi Kambodiya, Rossiya, Fransiya, Italiya, Kanada. Kambodiya. Kambodiya, Rossiya, Rossiya, Fransiya, Italiya, Kanada, Kanada. Keyingi mavzumiz Kukchok, ya'ni millat deb tarjima qilinadi. Chona o'zbek saram imida. Agar Hanguk saram, Miguk saram, Fransi saram, Vietnam saram, O'zbekiston saram, saram bu yerda kishi va odam deb tarjima qilinadi. Kishi va odamning oldidan Hanguk, Miguk, Fransi bu davlatlar nomi. Shuning uchun Hanguk saram koreyalik, Miguk saram amerikalik, Fransi saram fransiyalik, Vietnam saram Vietnam, O'zbek saram o'zbekistonlik. Ya'ni chonin Hanguk saram imida men koreysman. Chonin Miguk saram imida men amerikalikman. Chonin Fransi saram imida men fransiyalikman. Chonin Vietnam saram imida men vietnamlikman. Chonin O'zbekiston saram imida. Siz bilan birga ko'rib o'tganimizdek, davlat nomlaridan keyin saram so'zi, ya'ni kishi, odam so'zi keladi va bu o'zbekistonlik, koreyalik, vietnamlik deya tarjima qilinadi. Saramning o'rniga uning sinonimi in so'zini qo'shib ishlatsak ham bo'ladi. Hanguk saram ajratib yozilgan, in so'zi esa davlatga qo'shib yoziladi. Ya'ni Hangugin, koreyalik, Migugin, amerikalik, Fransiyin, fransiyalik, Vietnamin, vietnamlik, O'zbekin, o'zbek. Keyingi mavzumiz ono, til deb tarjima qilinadi. Hanguk, Koreya davlati, Hangugo, koreys tili. Keyingi mavzumiz ono. Ono o'zbek tilida til deb tarjima qilinadi. Chonin songsengning ingida. Men songsengning o'qituvchi degan. O'qituvchi ingida desa D yoki man san D deb tarjima qilinadi. Hangugo koreys tili. Yongo
İngiliz dili. Fransız dili. Vietnam dili. Uzbek dili. Çonun Hangugo sonsengnimimida. Men kanistir oktuçsuman. Çonun Yongo sonsengnimimida. Men ingilistir oktuçsuman. Çonun Franso sonsengnimimida. Men fransuzdir oktuçsuman. Çonun Vietnamo sonsengnimimida. Men Vietnamdir oktuçsuman. Çonun Uzbego sonsengnimimida. Men Uzbekdir oktuçsuman. Keyingi mavzumiz chigo, kasblar deb tarjima qilinadi. Chonin men yimda bu bir degan so'z. Haksen Haksen o'quvchi, somsen deb. Somsenni o'qituvchi. Hesavon firma ishchisi firma ishchisi firma idora ishchisi deb tarjima qilinadi. Chubu uy bekasi ayollar uchun. Uysa shifokor yoki vrach. Chonin haksen imnida, men o'quvchiman. Chonin somsen imnida, men o'qituvchiman. Chonin hesavon imnida, men ishchiman. Chonin chubu imnida, men uy bekasiman. Chonin uysa imnida, men vrachman. Endi biz sizlar bilan birga o'rgangan so'zlarimizni mashq qilib ko'ramiz. Anyo ashinika. Assalomu alaykum. Cheyirimin Michael Mira. Mening ismim Michael. Chonin Miguk Sarami Mira. Men Amerikalikman. Yomo Sonsen Nimi Mira. Ingliz tili o'qituvchisiman. Agar Vietnamlik haqida gapiradigan bo'lsak, Vietnamlik o'qituvchi. Anyo ashinika che irini nguyen imnida. Chonin Vietnam saram imnida. Vietnam o sonsengnim imnida. Agar rossiyalik haqida, rossiyalik o'qituvchi haqida gapiradigan bo'lsak, anyo ashinika che irini Sasha imnida. Chonin Rossiya saram imnida. Rossiya o sonsengnim imnida. Endi esa biz siz bilan birgalikda Eyo Seyo formasida shu gaplarni aytib ko'ramiz. Anyong haseyo, che irimin jang yeyo, chonin fransiz haram yeyo, yongo songsengnim yeyo. Assalomu alaykum, mening ismim Jang, fransiyalikman, ingliz tili o'qituvchisiman. Endi esa biz sizlar bilan birgalikda foydali iboralarni o'rganamiz. Chong tepke simida. Ilk bor ko'rib turganimdan xursandman. Manna sopan gap simida. Tanishganimdan xursandman. Anyoyi kaseyo. Xayr, yaxshi boring. Anyoyi keseyo. Xayr, yaxshi qoling. Keyingi so'zlarimiz
잘 먹겠습니다 와 잘 먹었습니다. 잘 먹겠습니다 되게는 약속 어떠하나마. 잘 먹었습니다. 약속 오갔는데. 아까 브라운 씨, 이킨치 씨는 오갔게 타키프 끌사, 타키프 끌인간 씨, 타키프 끌간 씨가 가라, 약속 오갔나만, 오갔이 시다나만. 라흐맛 마노스다 약시 오카드라나만 약시 이만 넷 다지마크나 잘 먹겠습니다 잘 먹겠습니다 오카드 이불간다이 키인디세 라흐맛 디시춘 잘 먹었습니다 어 약시 오카드란듬 약시 이듬 라흐맛 잘 먹었습니다 잘 먹었습니다 넷 에틀라 긴트 폴다디 보라라마스 실례합니다 어서오세요 실례합니다 되게 기치라스 되게 아싸다 실례합니다 이치라스 응금은 되게 아 치약다가 오다면서 어서오세요 마하맛 기링 마하맛 기링 어서오세요 마하맛 기링 대체다지마구나 아야 구자다 여기 브로일다 브로크시다 브로드마 수로마스 보기하는게있다 이치라스 excuse me 느끼야 마는데야 실례합니다 시작다 You're welcome come on please come in please 마하맛 기링 그링 되게 어서오세요 어서오세요 기인께 보이다니 보라라면서 축하합니다. 고맙습니다. 감사합니다. 축하합니다. 되게 타브릭 데이즈 되게 하는. 아까 브로크신 도와 끊는 분들 경우서 여기 그두 여기 그런 바이람들 타브릭 라마 주고 생일 축하합니다. 축하합니다. 축하해요. 타브릭 데이즈 되게 하는. 고맙습니다. 라흐맛 되게 하는. 고맙습니다. 고마워요. 고맙습니다. 고마워요. 라흐맛 되게 하는. 감사합니다. 고맙습니다는 신호입니다. 이켜라스 브르브르닝 오르는게 뱀마로 시작되리라 다르지마스 한 벌써 감사합니다 감사해요 라흐맛 라흐맛 긴포이다리도 뭐라라는데스 또 봅시다 또 만납시다 하여다 시작한다 시작되리라 수술라 또 봅시다 또 만납시다 되게 야나 고르시군차 야나 추하시군차 되게 들더라 야나 추하시군차 야나 고르시군차 야나 추하시군차 야나 고르시군차 더 봅시다. 더 만납시다. 기라스 다스는 비스 조인트 놈라는 우리야나스. 기라스 다스는 고시운차 하야. 볼디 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 볼디